Abu Qatoda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning suvorisi laqabi bilan mashhur bo'lgan sahobadir. Asli ismi Horis. Hazrat qabilasining Salama urug'iga mansub. Otasi Arabi ibn Baldaha, onasi Kapsa binti Mazhardir. Ayolning ismi Sulofa binti Baro. Abu Qatoda Sulofadan Abdulloh, Ma'bad, Abdurrahmon va Sobit ismli 4 o'g'il ko'rgan. Ikkinchi Aqaba baytidan keyin islomni qabul qildi va Badrdan keyingi barcha g'azovatlarda qatnashdi. Xususan Zuqarat g'azovatida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bugun suvoriylarning eng yaxshisi Abu Qatoda bo'ldi deb e'tirof etdilar. O'sha jangda Abu Qatoda mushriklar sardori Mas'adani qahramonlarcha yengdi. Abu Qatoda mohir jangchi, botir yigit edi. U g'atafon, batni, lahm, zi hasab, zi mavra yurishlarda faol ishtirok etdi. Makka fathida ham qatnashdi. Keyinchalik Hunayn Tabuk g'azotlariga bordi va omma hurmatini qozondi. Qahramonimiz ilmga muhabbati va hurmati cheksiz sahobalardan edi. U 170 ta hadis rivoyat qilgan. Bu borada juda ehtiyotkor bo'lgan. Kunlarning birida o'g'li Ma'batning Rasululloh sallallohu alayhi va sallam undoq deganlar, bundoq deganlar deyotganligini eshitib, nima deyotganligingni bilasanmi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mening nomimdan yolg'on gap aytganlar jahannamdan o'ziga joy hozirlayversin deganlarni eshitganman, deb tanbih berdi. Abu Qatoda do'stlikni o'rniga qo'yar, yaqinlardan mol davlatni aslo ayamasdi. Kunlarning birida janoza bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mayitning qarzi bor yo'qligini so'radi. 2 dinor qarzi borligini eshitib, janozasini o'zingiz o'qing dedilar. Abu Qatoda uning qarzini to'lashni bo'ynimga olaman deganlardan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janozani o'qidilar. Muharabalarning birida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni Abu Qatoda, sen Allohning rasulini himoya qilding. Alloh seni muhofazasiga olsin, deya duo qildilar. Shu duo sharofatidan Abu Qatoda 70 yoshida ham 15 yosh o'spirindek tetik edi. U 4 xalifa davrida yashadi. Milodiy 674 yilda Xufada vafot etdi. Alloh u zotdan rozi bo'lsin.